Maslahat bering, chiroyli qiz bilan uchrashuvga chiqdim. U bilan yaqinroq tanishish uchun nimalar qilish kerak? Qilish kerak. Nimani qilish kerak? Uyalib o'tirish kerak emas. Yo'q, endi o'g'il bolaman-ku, opa. Qiz bolasizmi, o'g'il bolasizmi? Kecha to'yda nima yuz berdi? Aka, bizaga 100 bermanglar, bizaga 50 ham bermanglar, bizaga 20 beranglar. Qolganini qistaga uranglar, organizatorlar. Kürtaş tuyxona takılan oğzana bira. Küzana bunlar. Apa boşlarla. Wait me, wait me, un momento. Monte Carlo'ga bile tomento. Sacramento. Eskizun mavi, valla vi, dalla vi. E bu, şahim dorma. Savalım, tolka bollage, midirlage. Numage sevgen kızıyla, yaş kurgen kızıyla bulturur. Toge borsiyle, yana kıskıdır orasını. Aha.